Dadamni bir marotaba ham ko'rmaganman o'g'illar. Hozir nomerini topdim. Telefon qilyapman. Qani, o'sa gaplashamiz qani. E? Chaqirdi deb turgan. Alo. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Aka, Sayjon aka degan odam siz bilan turami? Ha, Azjon mi? Men Azjonman, ha. Gapga kelsin. Ha, aka, tuzimisiz, yaxshimisiz? Yon izdami, bir gaplashsak bo'larmi otam bilan? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Otajonim, assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Avat, jonlar. Tarjamayapsizmi? Qiynalmayapsizmi, dada? Oldizga bormoqchiman dada, oldizga. Mana shu 3-4 kunda bormoqchiman. Qaytida turasiz Toshkentda dada? Moshina qayerda u? Piskent. Piskentda shaharda. Baholasa bir ko'rishmoqchiman. Mana shu 5-4 kun ichida boraman. Agar nima kamchilik bo'lsa, aytib yuborsiz. Xudo xolasa olib boraman oldingizga inshaalloh. Choy qaynadi, bo'ldi. Choy qaynatidan tirmiz olaman. Bo'ldi dadajon, o'g'laman xudo xolasa. Chiqqan uchcha bir uy-puy qilib, bir chiroyli uy-joy qilamiz sizga. Joni sog' bo'lsin. Xudo.